Assalomu alaykum azizlar, dunyo oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga makroulet tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Bu ruletimizni tayyorlash juda ham oson, lekin bunga qaramasdan mana shu ko'rib turganingizdek dasturxoningizga ko'rk bag'ishlaydigan juda ham chiroyli va mazali rulet bo'ladi. Ruletimizni tayyorlash uchun ishimizni birinchi bo'lib quruq massamizni hammasini birgalikda aralashtirib, elakdan o'tkazib olamiz. Mana 1 stakan unimizni, 4 osh qoshiq kakaoimizni va 1 choy qoshiq razrixitil, 1 choy qoshiq vanilimizni solib, 2 osh qoshiq kraxmal soldim. Yaxshilab elakdan o'tkazib olamiz. Buni qilishimizning sababi quruq massamiz yaxshi aralashib olgandan keyin suyuq massamizga qo'shganimizda qumoq bo'lib qolmaydi. Endi 6 ta muzdek tuxumni, tuxumimiz yengi bo'lishi kerak, yarim stakan shakar bilan mikser qilamiz. Shakarni oz-ozdan solamiz va buni qattiq pengi bo'lgungacha, ya'ni tog'orachamizni teskarisiga o'girganimizda oqib ketmasligi kerak massamiz. Mana yaxshilab ko'pirtirib olganimizdagi tuxumni sarig'ini yarim stakan shakar bilan mikser qilib olamiz. Shakarni birdaniga hammasini sovordim, ya'ni oz-ozdan sovib o'tirmadim. Mana qancha ko'pirtirgan sarimiz shunchalik oqarib ko'pirib ketaveradi. 5-6 daqiqacha ancha ko'pirtiraman tuxum sarig'ini ham. Buni ham ko'pirtirib bo'lganimizdan keyin mana shu tuxumni sarig'iga tuxumni oqini yarmini yoki 3dan 1ini solib aralashtiramiz va quruq massamizni 2 osh qoshiq 2 osh qoshiqdan solib aralashtirib oldim. Pastdan tepaga qilib turib aralashtirdim. Men har doim mana shu uslubda tayyorlayman. Biskvitimni juda ham o'xshab yaxshi chiqadi. Bir necha bor mana shu kanalimni kuzatib borayotganlar bilishadi. Bir necha bor ko'rsatdim mana shu biskvit tayyorlash uslubini. Mana endi buni ham bir xil qilib aralashtirib olganimizdan keyin listimizga solamiz. Listga xitta qog'ozini soldim va uni ustiga bir tekis qilib massamizni yoyib chiqamiz. Keyin buni listimizni pastdan tepaga qilib turib stolga biroz urib yuboramiz. Shunda ichidagi havolari chiqib ketadi va biskvitimiz pishib chiqqandan keyin qaytib so'nib qolmaydi. Buni qizib turgan duxovkada 160 darajada pishirib oldim va chetlarini biroz kesib oldim. Men biroz qalinroq kesdim. O'g'lim yoqtirganligi sababli unga berish maqsadida ham qalinroq kesdim. Kesib olib, keyin sochig'imizni ho'llab, biskvitni ustiga qo'yib o'raymiz. Bitta sochig'imiz mana shu ichida qoladi va ustiga ham yana bitta sochuvni ho'llab turib o'rayman va mana burchagiga turg'izib qo'ydim. Shunda yaxshiroq ochilib ketmasligi uchun burchagiga tirab qo'ydim. Endi mana bu yerda xona haroratida erigan sariyog'imizni 3-4 daqiqa oppoq bo'lgungacha mikser qilib olamiz va bunga 2 osh qoshiqda kakaoimizni solamiz va buni ham biroz mikser qilib, keyin 1 banka sugushonni malakoni 390 gram bo'ladi. Shu bitta quyiltirilgan malago 3 qismga bo'lib turib solib, uni ham mikser qilib oldim. Mana kremimizni ham tayyorlash oson. Margarinim 300 gram edi. 300 gramga, ya'ni 390 gram quyiltirilgan malago solib, mana kremimizni ham tayyorlab oldim. Endi bu yerda biskvitimizni ochamiz. Sochig'im xo'liydi. Endi men 1 soatcha turg'izdim mana shu shaklda. Sochig'im namroq bo'lib qoldi, ya'ni sochiqdagi xo'llikni o'ziga shimib oldi biskvit va juda ham yumshoq mayin bo'ldi. Endi mana bunga kremimizni yarimidan biroz ko'prog'ini surib, keyin orasiga mana bu ko'rib turgan yaxlatilgan olcha, tut, malina, aralash mevalarim bor edi. Mana shularni bir qator qilib qo'yib, o'rab olib, yana ustiga ham buni kremimizni suramiz. Kremimizni bir pilacha krem qoldirdim men ustiga bezatish maqsadida va qolgan kremni ustiga surdim. Yaxshilab tekislab olamiz, chunki tekislamasak ustiga ganash qo'yganimizdan keyin notekis bo'lib qoladi. Keyin uni yarim soatga morozilkaga qo'yib qotirib oldim. Sariyog'li krem bo'lgani uchun juda ham tez qotadi. Yarim soat
yetadi. Endi buni ganajini tayyorlaymiz. Ganaj uchun nutella ishlatdim men. 200 gram nutellani mikrovalnovkada 30 soniya eritib, keyin bunga 60-70 mg salatviy yog' soldim, yaxshilab aralashtirdim. Keyin mana buni ustiga mana shu videoda ko'rib turganingizdek quyib chiqamiz. Menda одноразовый мүшөк yo'q edi. Sarafanga sop turib, sarafanni biroz teshib, keyin mana sarafanni quydim. Ya'ni mishok bo'lsa, mishokda bo'lsa, yana ham qulayroq bo'ladi. Mana keyin buni ustiga mana shu videoda ko'rib turganingizdagi qolgan kremim bilan ustini bezatdim. 9 ta rulet chiqdi mendan, lekin 10 ta chiqarsam ham bo'lardi. Biroz qalinroq kesdim va atrofidan ham biskvitim pishib chiqqandan keyin qalin qilib kesgan edim. Shu sababli 9 ta chiqdi, lekin o'zi bemalol 10 ta chiqarsanglar bo'ladi. Mana ustilari ham yaltirab, juda ham chiroyli bo'ldi ganajimiz ham. Umid qilamanki, bu videoyim ham sizlarga ma'zur keladi. Siz uchun foydali video bo'ladi. Mana shu dasturxonlaringizga ko'rk bag'ishlaydi, ya'ni juda ham chiroyli ruletimizni osonlik bilan tayyorlashingiz mumkin. Agar videoyimni yoqtirgan bo'lsangizlar, like bosishni va yangi videolarimdan xabardor bo'lish uchun Dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammangizga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha hammangiz bilan xayrlashib qolaman.